Kelasizlar yarim kilo osh bilan 10 ta qalampir yeb berasizlar. Mana yarim kilo oshimiz bonusda. Yishni qaranglar. Oh. Ye. To'g'ri. Shoshilib ketmaydi. Sho'rva beringlar dedi. Mana tandirga sho'rvasini berdik, ikkalasini qo'shib uryapti akamiz. Bir tishlagani bitta qalampir qo'shib ketyapti. Qalampirni qarang, badri yegan deydi. Ammo juda achchiq. Ketdi. Ishlosam bo'larki. Qalampir bu yoqda osh bor. Emotsiya yo'q, odamda ko'ryapsizlarmi? Emotsiya umuman yo'q. Shuni teyib ko'ring, chiqib achchimas ishlar mumkin-da. Aka bas achchimas degan joyga achchimas kliplarga xuddi shunaqa 12 ta qalampir, yarim kilo osh, bitta salati, va achchiq choy bilan men nonma bo'lsa ish bersak-a, kelishaveradi.